O'kal bacha. O'yla, sen ham tulimni ketdan ketganga o'xshaysan. Sen tuziydi yozim, sen ham tulimga o'xshab tan tuzi ishlamaysan. Ota, men shuncha ishlayman ham, meni ishim tan ko'rilmaydi. اینجا چقدر خوشگل شده بابا. اینجا جنت، جنت، جای معیشته. اونجا بابام نشسته. بابایی، خسته نباشی بابایی. Tumsa o'g'lim. Sen ikki ro'z bilan xorijga ketgan, dara tilingni yitirib keldik. Ota sen dara tilingni tuzataman seni. Ikki ro'z bilan xorijga ketganing. Dara ona tilini yitirdingmi? O'ldim yolisin seni. Chitorasi boboyi deb aytasan. Amirga kelsang ham tilingni yitirmaysan. Men boshqa endi Ironni gapirmayman. Qo'y. Sen to'ping qani? Kalaposhing, o'zbek kalaposhing. Buni qayerdan qilding? Buni qara. Bu nima edi bu? Ona tilini yitirasan. Onam tilisan. Ha? Hamda dildorim tili. Ona til, onam tilisan. Hamda dildorim.